aziz insonimiz, ya'niki Majid otamizni bugungi shukrona kunlari bilan barcha farzandlar nomidan tabriklayman. Хоть и больше, наверное, на Михаил. Махамат, молодой больше. Madina tuyam sarbadaro, xudoy merubon, chiqa umr doshat, ha
همه وقت ساق سلامت بینتون رحمت ساق سلامت باشتان تزیاتر کامل عزیزرمز تبریکمز دوام میتاد دیمک بزنیم آخری تبریکمز جناب عزیز انسانمز یعنی که مجید آتامز بگونگی شکرانه کلنر بلن برچه فرزنلر روندن تبریک لیمز شو بلن برگریکتا مجید آپا جانم نخم خورسن خلامز بز بلن برگریکتا یا گم بار حلوک شدم گفته که انسان دیم
حاضرم یگاهی مهنتی وزبی کنه دیم اگر نه نگفته بکنم دادا جانم یک تگفت سه مرد چهار مرد پرسیم گشته با گشته خوش را کده افهم موندن آلوگ نموشم دادا جانم هم خیلی انسان نفت هم خیلی انسان مهربان که یگاه کسی درش آرانجن دیگه انسان نه تو عدستشم دیو نقصی میکنم عدستشم نامد میگن دیگه نمکنم نفخر میکنم هم خیلی انسان هم فرزنده شو بدگیم من خودم یک تا پسر من خفه نه من چو یک تا بخته چونکه من دوستم هم جوریم هم دادیم دادا جان حیات با من هیچی شکسته نمیتوند من با این باقوت این صادق حقیقی جوریم این شما دادا جان برکی من دنی فرزنده با این نقص فرزنده بدگیم دکی شما داری دادا با این نقص داده این عیستان آوریم نشو بابا داداش من نقص ببینم گفته نتانسته گی بدگیم که هر روز بگم دادا جان شما نقص ببینم انشاءالله یک تپسر باشم جای ده تپسرم میگفته که خزمتوی میکنم دادا جان سرم تو زیم برسته که شما من تعظیم با رحمت حیات با حیات با وزبین شما نیاد دادید صبر کدن یاد دادید میره بانم شما جدیم نقصه بینم انشاءالله دادا جان من یک تا باشم خدا خواهد نصیب باشه شما کتی مادر جانم سفرهای حج با میفرسانم چونکه شما لایق دادا جان قطرهای حاجی بابا ایستدن با شما لایق این دستکاهی مهنت کده انا کن این دستکاتون که عبت الله برسته نشه بخواهم کتم البته هم سرطان نیتی پاک کتی شما با قرآن کریم بیبنید پدر جان انشاءالله این نیت کشم ایجاب شد و شمایم مادرم کتی خواجی آنه خواجی باشد نگرم میخواییم من خمت مولید باشم
Azizlarim bugungi chiroyli kun muborak bo'lsin deymiz. Avval albatta amin. Xonadonimizning go'zal farishtasi. Onajonimizga ham alohida farzandlar nomidan tashakkurlar aytib qolamiz. Mehnobonim, onajonimiz. Bir parcha aytdik onajon. Katta qildingiz. Ne azoblarni bizni deb ko'rdingiz. Mehribonim, xonadonim sarishtasi. Yaxshiyam siz borsiz, siz bilan dadajonim hayotimizning mazmunisiz. Onajon, yuzga kirganda ham yonimizda turing, toki biz hali ham siz uchun ko'rinamizdek. Mehribonim, volidam, siz uchun ushbu chiroyli gullarni ham taqdim etamiz. Onajon, otajonim bilan uzoq umr ko'rib yuring. Hamisha baxtu omad sizlarni hech qachon tark etmasin. Bu onajonim uchun. Yana bir bor barchangizga otajonim mehribonim tug'ilgan kunlar yana bir bor muborak bo'lsin deb. Navbatdagi sovg'a ham aynan siz uchun otajon farzandlar nomidan farzandlar tomonidan faqat xush xabarlar eshiting. Mana shu telefon orqali marhamat otajonimiz uchun. Yaxshiligim oshirgan. Biram yaxshi ko'raman sizni. Har kun yonimda bo'ling. Opajon, yomon kunni aslo ko'rmang. Iltimos, men uchun salomat yuring. Biram yaxshi ko'raman sizni. Onam sog'insam agar, siz topon chopaman. Opajon, bilasiz-a, sirlarimni sizga aytaman. Ishoning, sizdan ortiq yana kimga suyanaman? Biram yaxshi ko'raman sizni. Mehribonim, yoshligimda shuvoq edim. Bilaman, ba'zan sizni yig'latdim. Shunda ham sizni qattiq yaxshi ko'rib, opajonim, biram yaxshi ko'raman sizni. Bir jilmasangiz, bir jilmaysangiz dunyolarga teng. Opajon, meni ukajonim deng. Siz quvonchim borligim. Biram yaxshi ko'raman sizni. Opajonimizni ham shukrlar kunlari bilan tabriklagan holatda mana shu chiroyli gullarni opajon o'zingiz kabi chiroyli bo'lmasa-da sizga taqdim etamiz. Bye.
navbatdagi sovg'amiz, ushbu shirinligimiz mehr oqibat oilangizning eng go'zal ixtiyori uchun marhamat, taqdim etamiz. Дедушка, я вас поздравляю, вы 100 лет ходите, мы все вас любим, еще раз вас поздравляю я. Хай
kun dukhtaroy hakem gafa boy mesta khaya raqsash kati no tabri mikuna azir mashi jalonda kelincha ki gabdo mi gafa shu bako sala salamat bo'sh etadigan gafa bo'lgan madarjon zadrizdan ki tabri mikunam madarjon ham ehtiyot qiling sog'i salomat faqat ariza ko'y nag'za didagashna shu bo'lgan nasib qilsa to medidan mikrofon lekin medanam gafa navidan ammo hozir ham otana aytdi подозвай се две шух-шух, аз го решим го. Ако им връзко на мен и том, че ти им връзва, друзи, подържавам го. Махаме. Рахмат, сау, саламат, бошатан. Тазилата, рекламат.